Bo'ladigan joyda. Как раз. Hozir yuvinmasam shu o'zimni Davron akadek his qilyapman. Shunaqa qilib bir soatdan keyin ko'rishamiz, a? Bir soatdan keyin biza ko'rishamiz. Tushunmadim. Sansiz. Adila nima dedi? Shuncha gapni kimga gapirdilar? O'rta oramizdan qachon san o'qi. Bunaqa ishlarga aralashtirish niyatimiz yo'q san. Oramizdan o'qiganlar chiqsa, aytamiz bittasi. Sher, nima deysan? Obbo, jahki. Ko'p quchoqlashyapmiz oxirgi paytchi. Shu sanlarni vayblaringga tushunmayman deb bor. Shu mana shu narsani tashlasang tushunasan. Agar yig'ishtirib yuborsang, просто ham nafas olgan payt ham kayf qilishni boshlaysan. Yo'q, rahmat. Hali unaqa komfortlarga tayyor emasman. Jigarlar, haliroq ko'rishamiz, ha, men ketdim. Mani ham mana shunaqa qiz uyimga olib borib tashlasa, yo'q demasdim lekin. Ha, men yo'q derdim. O'zingizni yuzga olib keting derdim. Короче, bugun 20 ta tochka ekishimiz kerak. Bo'ldi, 20 ta. Давай tezlashaylik unda. Panika qilmasdan akkuratniy ekanmiz. Men ekaman, sen rasmga olib turasan. Sen atrofga qarab tur. Orzuyimdagi shu, просто atrofga qarab turish. Maza. Yur. To'xtang, Sherzod qani? Hozir yo'lda kelyapti. Bizani baxtimizga to'sqinlik qilishni xohlamayotgandir-da balki. Yo'q, to'xtang, telefon qiling, qayerda ekan? To'xta, men buni ushlama, o'zim qilaman. Alo, Sher, kelib qoldingmi? Ha, repetitsiyadamisan? Biz nima qilaylik? Kiraveraylikmi yoki kutib turaylikmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Biz kiraver ekanmiz. U birpas turib o'zi kelib kirar ekan. Ertasi yo'q bu yo'llarni, ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani, ertasi yo'q bu yo'llarni, ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani, ertasi yo'q bu yo'llarni, ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani. Kulrang bir xil xonadonlar ichidagi bir xil bolajonlar, qora yoki oq. Aka, assalomu alaykum. Rasmiy ishlasa bo'ladimi? Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Men sizni stand-uplaringizni ko'rib turardim. Shunda rasmga tushsa bo'ladimi? Aha, stand-up. Rasm bo'ladi. Mana bu yoruqda tushaylik, yorug' mana yuzimizga tushadi. Botqoq ko'chalarda peshkom, lekin jentramen hech xayolda. Bo'yinda qarz o'qimaydi dars, tushunmaydi bars, bitta ham ish kelmaydi qo'ldan, bitta ham kasbni tushunmasdan u biznes boshlaydi noldan. Bugundan reja bo'lmasa, o'zgarmaydi ertaga. Ertaga hammasi yaxshi bo'ladi degan gap bu kimnidir ertagi. Ertasi yo'q bu yo'llar, ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani, ertasi yo'q bu yo'llar, ertasi yo'q bu mahallani. Botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani. Qatga kelib qolding o'rtoq. To'la ko'cha Quasimoda. Pul ketar kazinoda. O'tamading sinovda. Qatga kelib qolding o'rtoq.